Assalomu alaykum avtobozor obunachilari. Mana bugun 1-dekabr, qishning 1-kuni do'stlar. Yurtimizga qish fasli ham kirib keldi. Bugun Qo'qon moshina bozoridan do'stlar, Malibu, Captiva, Gentra, Cobalt, Nexus, barcha so'ralgan moshinalardan syomka qildik do'stlar. Kim qanaqa moshina so'ragan bo'lsa, marhamat videolarimizni kutib qolsin. E'tiborlaringizga havola etamiz. O'tkizmasdan oxirigacha ko'ringlar, bitta-bittadan like'ni bosib, kommentariyada fikr va mulohazalaringizni yozib qoldiringlar do'stlar. Keyingi videolarimizda qanaqa moshina so'rashingizga qarab bundan keyingi videolarni tayyorlab e'tiborlaringizga havola etishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangizlar qizil pochta tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar. Bitta-bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlash esingizdan chiqmasin do'stlar. Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun Qo'qon moshina bozoridan sizlar so'ragan Captiva'larni arzonidan ko'rsatamiz. Bizda birinchisi 2008-yil ishlab chiqarilgan Captiva 1, 2 qilingan ekan do'stlar. Kraskasi Pony kras ekan. Mashina Pony bir qator kraska bo'lgan ekan. Avvalgi rodnoy kraskasi ham qora edi ekan. Qoraning ustiga yana bir qator kraska qilingan qoraga. Xo'p, motorini bilasizlar, bular 3-3 obyomli motorda bo'ladi. Hozir motorni ochib ko'rsatib qo'yamiz. Shepimni ochib yuboring. Xo'p. Mana do'stlar, o'sha aytib o'tilgan 3-2 obyomli motori. Bu motorga do'stlar 3-2 obyomli motorga propan qo'yilgan, ko'ryapsizlar? Propan gaz qo'yilgan. Hozir ko'rsatib qo'yaman, balonlarni ham qanaqasidan qo'yilgan, tabletkasidan qo'yilgan yoki katta balon qo'yilganmi, balonlarini ko'ryapsiz do'stlar, o'rtacha holatda, juda ham yangi ham emas, eski ham emas, o'rtacha holatda balonlari. 20 razmerli, lekin mana bu qimmat diska balon diskada. Xo'p, salonlari polni jihozlangan ko'ryapsizlar, chexollar taqilgan, o'zi kojinli chexolda bo'ladi, yana bir qator kojani ustidan bir qator qimmat chexol taqib qo'yilgan. Orqasidan ko'rsatamiz mashinani hozir. Yo'q. Xo'p. Mana ko'ryapsizlar, orqasi 3-chi qator detski o'rindig'i joyida buni turgizib foydalanish mumkin. Bu tayyi zapas balon o'rniga 65 talik temir tabletka propan balon qo'yilgan. Hozir ma'lumotlarni so'raymiz, necha kilometr yuradi? Motor xalovlari qanaqa holatda? Bir qator egasidan so'rayapman. Yurgan qancha dedingiz aka buni? 184 000 yurgan 2008-yilgi Captiva 1. Hozirda Captiva 2. Xo'p. Teni holatlar yaxshimi aka? Motori hadovi korobka zo'r. Muammo yo'q. Yo'q. Muammo yo'q. Torpedalarga ham chiqol bor ekan. Bitta to'ldirib yuborib, to'ldir propan bilan qancha yuryapsiz bizda propan? 600 km yuradi dalniga. Shahar ichida 500 atrofida. 500. Chunki bu do'stlar 65 talik kattasidan bir xilgilar 10 3-2 dami? Motor 3-2, lekin propaningizning sig'imi 65 litrlik kattasidan. Narxi necha pul mashinani? 10.5 ming kami bor kelishiladi. Xo'p, faqat naqd pulga ham yoki ishonchli xaridorlar bo'lsa kelishaverasizmi? Naqd pulga sotiladi. Mashinangiz ma'qul kelsa, necha raqamlarga telefon qilasiz? 90 kodi bilan 509 0110 raqamlariga telefon qilishadi, batafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olishadi. Hali so'ramadim biror ertalabda. Kelyapti. Mashinani ustiga kelishlar, realni xaridorlar bilan. Bozoringiz bersin. Kimga agar qiziqarli bo'lsa, mashina aloqaga chiqasizlar. 10.5 ming kami bor deyapti. Albatta bu sotilish bahosi emas, realni xaridorlarga kelishtirib, kamaytirib beriladi. Va videolarimizning so'ngida bitta-bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, qizil pochta tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar. O'shanda keyingi videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishlikka muyassar bo'lasizlar. Do'stlar, Malibu 1 so'raganlarga marhamat. Qo'qon moshina bozoridan 2012-yil ishlab chiqarilgan Malibu 1. Xo'p, kraskasini qayerda dedingiz aka? Mana shu kapotda kraska, qolgan joyi qanaqa tekshirish olaveradimi? Qolgan joyida yo'q, tekshirib olaveradi deb ma'lumot berilyapti. Xo'p, ko'ryapsizlar, gazla qo'yib qo'yilgan. Metan do'stlar, metan qo'yilgan. Ballonlar yaxshi. O'rtacha holatda. Xo'p, salon. Birinchi paysi ekan mashina. Yurgani qancha ekan? Yurgani qancha ekan? Xo'p, motor yangi bosilgan. 3D qimmat ko'ringlar solib qo'yilgan. Aytib o'tilgandek, birinchi paysi. Xo'p. Orqa o'yinida tonirovka bor. So'raymiz, hozir ruxsati bormi, yo'qmi? Chexollar taqilgan do'stlar. O'sha materialning chexolini ustidan yaxshi chexol taqib qo'yilgan. Orqada 100 talik bo'lishi kerak, adashmasam. 100 talik temir metan, tagida zapas balon. Xo'p. Yurganda yangi motorda qancha dedinglar? Yangi motorda qancha yurgan? Hech qancha bo'lmadi, bir hafta bo'ldi yangi. Endi bir hafta bo'ldi. Koreyskiy zavodchi. Epikalarda ko'rdim motor bosilgani. Malibu 1 da hali ko'rmadim motor bosilgan. Koreyskiy. Koreyskiy bosilgan. O'zi motori maqvat o'yin, nima deydi? Kuchli bo'ladi deydi-ku buni.
8 yıl. Ha, aka. Epikalarda ko'rdim, motor almashgandim, Malibu burada hali ko'rmadim. Motor yangi qo'ydik. Yangi qo'ydingiz. O'sha nimasidanmi? 2.4mi bu ham yana? 2.4. O'ziniki. Koreyski. Hozir yaxshi texnik holatlari. Muammo yo'qmi? Faqat minish kerak xolos. Faqat yozib qo'yib, dokument qilib minish kerak. Yo'q, mazax minib olish kerak. Xo'p. Motor yangiligida. Ha. Narxini 12 ming kelishamiz, yaxshi. 12 ming kelishlari. 220 ming. Bermaganingiz ham aytib qo'ysak bo'ladi, manchaga bermadi, o'sha qo'ysin. Hali savdosi bo'lmadi. Mashinangiz ma'qul kelsa, necha raqamlarga telefon qilsa? 90-585-0555 90 kodu bilan 500-85-0555 rakamlarına telefon qilinglar. Qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha rakamlardan olinglar. Kommentariyada Captiva 2da 4 qilinganidan so'raganlarga marhamat do'stlar. Qo'qon mashina bozorida 2012-yil ishlab chiqarilgan Captiva 2 4 qilingan, hozirda 4 holatda. Kraskasi ponni Asfalt tashqarisi lak sepilgan ekan. Xo'p. Motori katta motor. Necha 3.2dami? Yo, 3 obyomlidami? 3.3 obyomlik. Xo'p, reduktori injektorli ekan. Injektorli 4-chi paketli, o'sha italyanskiy reduktorli ko'ryapsizlar. Metan gazlar qo'yilgan ekan. Balonlari ham temirmi? 2-ta 100 tali temir metan do'stlar. Xo'p. Buni aka motori, xadovi korobkalar qanaqa? Yaxshi. Bitta aybi 4 ta balon olib olish kerak, yangi balon olib qo'yish kerak, lekin diskalarni ko'ryapsizlar. Xo'p. 4 ta balonni bosib olasiz. Salon ko'rinishlari, assalomu alaykum. Yurgani qancha aka buni? 319.000. 319 ming probeyda. 319 ming. Texnik holatlarini yaxshi deyapsiz, gazlari bor ekan. Motor qilingan. Motor qilingan. 3 oy bo'lyapti. 3 oy bo'ldi, yaqinda qilindi motor. Hozirda nima deydi, apkatkalardan chiqib, yaxshi holatga keganmi? Xo'p, mana bu o'sha aytib o'tilgan 2 ta 100 tali temir metani, agar chiqarib, Gentra Cobalt'ga bossangiz ham 2 ta mashinaga tushaveradi gazini o'zi. Xo'p, usti chiroyli qilib, akkuratni qilib yopilgan ekan. Gazini usti. Buni narxi necha pul endi, aka? 14 ming so'rayapmiz, 36 ming krediti bor. Kartonada. Kapitaldan. 14 ming so'rayapsiz, ya'ni kami bor kelishlari. U bankdan krediti bor. Bankdan 36 million kreditini, o'shaning ichidami? Xohlasa o'zi uzib oladi, 14 mingdan ayirvariladi. Xohlasa o'zi siraz uzib yop beramiz. Yop beramiz. Mana do'stlar, hozir agar krediti bor ekanlik bosh qotganlarga u kreditni o'zimiz olaman desa, 14 mingni ichidan chiqarib olar, 36 million chiqarib oladi, g'edeta bir 3.5 ming dollar chiqarib yuboriladi. O'shanda qancha bo'ladi? 11.5 kam bor bo'ladimi o'sha oladi odamga? Xo'p. Mashinangiz ma'qul kelsa, necha raqamlarga telefon qilasiz? Necha raqamlarga telefon qilasiz? 831 90 kodi bilan 831 1144 1144 raqamlariga telefon qilinglar, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olinglar. Batafsil ma'lumot cheres telefon olinadi bo'lsa, bozoringiz bersangiz, ertalabda so'raganlar bo'ldimi? Ha. Hech pul bermadi. 10800. 10800 ga berilmadi, qo'shganga beriladi. Bu yaqinlashib qoldi muddaoga. Yaqinlashdi. Do'stlar, eshitdilaringiz, 10800 ga berilmadi, qo'shganga berilar ekan. Kimga agar kapti yo qizi bo'ladi bo'lsa, aytilgan raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni o'sha raqamlardan olinglar. Spark do'stlar 2014-15 yil ishlab chiqarilgan ekan. Jisvi svetda, kraskasini bizga toza deb ma'lumot berilyapti. Bir qator olishdan oldin tekshirtirib olasizlar. Xo'p, yurgani 137 ming ekan. Gaz yo'q, benzinda mashinaga gaz qo'yilmagan ekan. Ko'ryapsizlar, mana bunaqa diska balonni 14 razmerlik balonlari yaxshi holatda. O'sha 4-chi pozitsiyalarni diskasi qo'yilgan. Atak mashinani pozitsiyasi 2-chi pozitsiya, mexanik korobkali ko'ryapsizlar. Bu yerda media tizimi, yurgani 137 ming ekan. Benzindaligini aytdik va motorni ochib yurmayman. Saloniga poli korik solib qo'yilgan. Boshqa o'zgartirish yo'q, zavodskiy chek bo'ldi. Xo'p. Bu yerda mana ishlab chiqarilgan yurgasi 2014. Yo'qsa-da, mana orqa ko'rinishlari. Qarabsizmi? Ot kishki bo'lsa ekan yerlar ko'ryapsizlar do'stlar. Nima bu? Bilganlar kommentariyga yozib yuboringlar. Xo'p, benzinda aytib o'tilgandek do'stlar, mashinada. Benzinda mana otilik xonalar bo'm bo'sh. Hozir narxini aytaman. Ma'qul kelsa aloqaga chiqasiz. Spark narxi necha pul?
Spark'ta narxim 6200. 6200 kami bor kelishilari. Ha, ozgina kami bor kelishamiz. Kelishilari. Mashinangiz ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? 98 210 20 77. 98 kod bilan 210 20 77. 77 raqamlariga aloqa qilinglar, batafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olinglar. Bozoringiz bersin. Kimga agar mashina ma'qul kelsa aloqa qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Va videolarimizga bitta-bittadan like bosib, kommentariyada keyingi videolarimizda qanaqa mashina chiqarishimizni yozib qoldirasizlar do'stlar. Kommentariyada Captiva 4ni o'sha oxirgi ishlab chiqarilganlardan chiqaring deganlarga marhamat do'stlar. Ja oxirgi chiqarilgani emas, 17-yil ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasini toza deyapti deganlari. Bu qana qarang, GK2 mi? Ha. GK2 kraskasini toza dedi. Yurganini qancha dediz? 74 ming probeyda, balonlari yangi ekan do'stlar. Mashinani to'rala baloni ham yangi, chiqimi yo'q. O'lgan odam yaqin orada balon almashtiraman. Salonini jihozlayman deb yurmaydi. Yurgani 74 ming deb aytib o'tilyapti, ko'ryapsizlar. Xo'p, bu yerda mana monitor, cha va media tizim, avtomat korobka va kojinli. Kojinli o'rindig'ining ustida yana bir yaxshi material, materialni chekalari kojinli chepol taqib qo'yilgan. Xo'p. Motorini ochib yurmayman. Bilasizlar, 2.4 obyomli motorda bo'ladi bular. Videoni cho'zib motorni ochmayman, faqat narxi bilan egasi bo'lmaydi, ma'lum kelsa aloqa chiqasiz. Material idoralarida amalga oshiriladi. Yolg'on so'zlarga ishonib aldanib qolmanglar. Hurmatli xaridorlar. Qancha narxi necha? Narxi necha bo'ldi? 24 ming kami bor. Kelishiladi. Faqat naqdga kelishasizmi yo 14-15 ming puli borlar bilan kelishaverasizmi? Naqdga. Mashinangiz ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? 91 kod bilan 155 75 77 raqamlarga telefon qilinglar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olinglar. Hech kim bermadi, so'raganlar bo'ldimi? Ertalabdi. 22.5 ming naqdga bermadingiz. Qo'shganga berasiz. Qo'shganga berasiz. Rahmat bo'lsa 22 ga berilmadi, 22.5 ga berilmadi, qo'shganga beramiz deyapti. Agar kimga o'sha Zavodskoy Captiva 4 kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib olasiz egasiga, batafsil ma'lumotni olasizlar. Nomeringizni qaytarib qo'yaylik. 155 55 77 91 kodi bilan. Lada X-Ray so'raganlarga marhamat do'stlar. Qo'qon mashina bozoridan 2020-yil ishlab chiqarilgan Lada X-Ray Cross. Kraskasi qayerlarda? Eshigida shopir tomonda eshigida kraska. Qolgan joyi? Sog'. Sog' tekshirib olaveradi. Yurganini qancha dediz? 5000. 20-yil yilgi mashina endi 5000 yurdimi? Kamu? Xo'p, balonlar yaxshi holatda ekan. Balonida chiqim yo'q. Katta parok qo'yilgan ekan-da, o'zini parok emas bu. Yo'q. Katta parok qo'yilgan, ko'ryapsizlar do'stlar. Yurgani 5000 deb aytib o'tilyapti. Xo'p. Korobka qanaqa? Variatormi bular yo mexanikami? Avtomat. Avtomat o'shali variatordanmi, to'g'rimi? Xo'p, salonda ko'ryapsizlar, ko'rik solingan. Pol qismi jihozlangan, gazi bormi yo benzindami? Benzinda mashina. Xo'p, ko'ryapsizlar, mana orqa o'rindiqda o'tirib ketgan nimalar uchun ham ko'ryapsizlar, 3tagacha mana bunaqa zaryadchilar qo'yib qo'yilgan va orqa shu o'rindiqlar ham qiziydi, mana shu joyi qiziydi, bilasizlar. Aytishga hojat yo'q. Hozir narxini aytamiz. Mashina ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasiz. Shuni orqadan ko'rinishi. Cross bo'ladi. Bilasizlar, Lada X-Ray ham har xil bor, cross bor, ha? Bunasi bor, bu o'sha, ya'ni full komplektatsiya deb shunaqami? Xo'p, mana poli shunga bo'lgan ekan, pollari shunga bo'lgan, zapas panoni. Xo'p. Narxi necha pul deyapsizlar buni? 12.5 ming kami bor, kelishiladi. Xo'p, faqat naqdga sotiladimi yoki realni xaridorlar bo'lsa kelishilaveradimi? Naqqa. Xo'p, tavsiya qilingani mana eng pasti 92 ni tepasi do'stlar. Bizi GM ishlab chiqarilayotgan mashinalar 91 ni tepasi. Xo'p, 12.5 ming kami bor kelishiladi deyapsiz. Mashinangiz ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilishadi? 91 325 2552. 91 kodi bilan 325 2552. 25 52 52 raqamlarga telefon qilishadi, batafsil ma'lumot o'sha raqamdan olishadi. Xo'p, bermagansizlar bo'ldimi? Ertalabdan hech kim bermadinglar. Yo'q. Hali sotasiz bo'lmadi. Bozoringizga bersin. Do'stlar, kimga qiziq bo'lsa,
aloqaga chiqa olasizlar. Kommentariyada ko'pchilik bizdan Lada so'raydi. Marhamat so'raganlarga maxsus egasi bilan bog'laninglar va tafsil ma'lumotni olinglar. Malibu 1 so'raganlarga marhamat Qo'qon mashina bozoridan 2012-yil ishlab chiqqanli 12-ning oxiri chiqqan dekabrda 13 probey, ana nima deydi? 13 dan o'sha anaqa egasiga olingan. Xo'p, krasiyasi qayerlarda aka? Krasiya toza, yurganichi 88000. 2-chi paysami? 2-chi paysi 88000 probeyda krasiya toza, texnik holatlari yaxshi. Xo'p. Bu gazlari bor ekan do'stlar, ko'ryapsizlar. Injektorlik, italyan redutorlik, 4-chi pakelini gazlar, metan gazlar qo'yib qo'yilgan ekan. Bo'ldi, mana ochib turibdi. Xo'p, yaxshi, yurgani ham unaqa ko'p emas do'stlar. 18 razmerlik diska balonda. Yaxshi balonlar ham. Kam yurgan so'raganlarga ma'qul qiz aloqaga chiqsa, nomerini aytamiz. 88700 km yurgan ekan. Bu yerda media tizim, mexanik korobka. O'rindiqlar elektronik. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya, lyuksizidan bu do'stlar. 2-chi pozitsiyani bilasizlar, lyukligi ham bor, lyuksizi ham bor. Orqa ko'rinishlar. Xo'p, mana 100 tallik ekan do'stlar, gazlari ko'ryapsizlar, 100 tallik temir yangi ishlab chiqarilgan balon qo'yilgan ekan, zapas balonlari ko'ryapsizlar tagida. Germetiklar zavodskoy va shaffof o'sha Qo'qonda ishlab chiqarilgan 100 tallik temir metan bosilgan ekan. Xo'p. Narxini bilamiz. Egasini nomerini bilamiz. Aka, narxi nechi bo'ldi? 15000. Kami bor kelishiladi. Faqat naqdga yo kelisha olasizmi? Ishonchli xaridorlar bo'lsa, 7-8000 puli bo'lsa ham. Naqdga. Nechchi raqamlarga telefon qilsam mashinangiz ma'qul kelsa? 90206. 90 kodi bilan 306 5092. 50 92. 92 raqamlarga telefon qilishadi va tafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olishadi. Ertalabda bermaganingiz bo'ldimi? So'rashdimi? Hech pulga bermadi yo, nechpulga qo'ssa berib yuborasiz. 14.5 ga berib yuborasiz. Ma'qulga aloqaga chiqib ko'ringlar. Do'stlar, Captiva'ni saqlangani 2014-yil ishlab chiqarilgan, qancha tez yurganini? 9800 endigina do'stlar, 9800 yurdi. Bu juda kam yiliga nisbatan. Rangi beli jemchug, o'sha muz rang ekan do'stlar, muz rang. Kraskasi top toza deyilyapti. Texnik holatlari yangi, endi yangi mashina-yu, yaxshi. Bu balonlar ko'ryapsiz, o'sha qanday chiqqan bo'lsa, o'sha zavodskoy balonida almashtirilmagan, endigina 9000 yurgan baloni ham salon ko'rinishlari mana ko'ryapsizlar. Faqatdan mashina bilinib turibdi. Nima deydi? Hamma yo'q, radnoy. Hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan, faqat poliga bitta ko'rik tashlab qo'yilgan, xolos. Motor ham bilasizlar, bular 3 obyomli motorda bo'ladi, oldi orqa tortadiganidan. Narxini so'ramadik hali aka. Xo'p, Chevrolet LTZ Captiva. Ortada mana Detski o'rindiqlari 3-chi qator, 2-chi qator, 1-chi qator degandek. Ortagida mana zapas balonlari. Hozir narxini bilamiz. Egasi nomerini aytamiz, ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Batafsil ma'lumot через telefon olinadi do'stlar. Aka, narxi nechi bo'ldi buni? 25000. 25000 kami bor kelishiladi. Bermaganingiz bo'ldimi? Manchaga bermayapti, buncha qo'ssa beradi. 21000 naqqa bermadiz. Qo'shganga berasiz. Delik 12000-13000 puli bo'lib qolganini kelsak bo'ladi deganlarga nima deysiz? Faqat naqqa deysizmi? Faqat naqqa. Mashinangiz ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? 91lik. 91 kodi bilan 202 2175 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Do'stlar, 21000 naqqa berilmayapti, qo'shganga beraman deyapti. Sababi saqlangan mashina o'sha avtosalondan qanday chiqqan bo'lsa, o'sha holatda saqlashgan ekan. Yili 2014. O 14 da o'zimi yo 14 ga 15 o'shnaqasi bormi? 13 ga 14. 13 ga 14. 13 ga 14 dedi. Tepaq 14. Ma yilda oxirida. Aha. O'tgan oy 14-da, shu. Malibu 2 ni 1.5 obyomligidan so'raganlarga marhamat, Qo'qon mashina bozoridan
1.5 obyomlik turbina dvigatellik Malibu 2 dostlar. Kraskasi bizga toza deb ma'lumot berilyapti. Ishki bozlari olishdan oldin bir qator tekshirtirib olasizlar. Xo'p, yurgan 35 ming ekan do'stlar. Yurgan 35 ming. Ballonlarni ko'ryapsizlar, mana bu diska ballonda bilasizlar. Yaxshi ballonlari. Mashina 2020-yil ishlab chiqarilgan, orqasida Pony tonirovka orqasi. Ishlab chiqarilgan yili 2020, 700 nomerda. Orqadan ko'rinishi polini mana 22-ni ko'ryapsizlar va zapas balloni tushmagan, foydalanilmagan ekan. Bunu ko'rsatishdan maqsad mashinaning orqadan kaltaga bormi yo'qmi o'shani bilish. Salon ko'rinishlari mana aytib o'tilgandek, mashina 1.5 obyomlik turbina dvigatellik. Xulosa material nechi qo'l bo'ladi? Yurgani mana 35 ming ko'ryapsizlar. 35 ming probegda. Media tizim avtomat. Ayroqlari bor. Tonirovkaning ruxsati bor, tugamagan hali. Narxi nechi pul mashinaning, aka? 24.5 ming kami bor kelishiladi. Xo'p. 24.5 ming kami bor ekan kelishlar ekan. Aka faqat naqd pulga beriladimi yoki kelisha olasizmi? Faqat naqdga sotiladi. Mashinangiz ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? 98210 98 kodi bilan 210 2077 2077 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Epikalardan bo'lsa deganlarga marhamat do'stlar, Qo'qon mashina bozoridan 2011-yil ishlab chiqarilgan Epika, nechinchi pozitsiya? 3-pozitsiya. 3-chi pozitsiya o'sha oxiri. Xo'p, kraskasi qayerlarda? Petno bor, krillada orqada. Orqa krillada petno bor, qolgan joyi? Tiniq. Tiniq, tekshirish bo'ladi. Xo'p, motor haqida ko'ribki qanaqa? Motor 20 ming, Breeze 150 ming yurganda qo'yilgan. Kareski motor. 150 ming yurganda kareski motor bosilgan. Hozir necha yil unda? Hozir endi 30 ming yurdi. Ha, yangi motorda endi 30 ming kilometr yurdi. Ballonlar yangi. Ballonlar, to'rtta ballon yangi qo'yilibdi. Tonirovka ruxsati bor, deyapsiz. Ha, texnik holatlarni yaxshi, deyapsiz. Narxchi mashinani. Narxi 8.5 ming. 8.5 ming kami bor kelishiladi. Faqat naqdga sotiladimi yoki kelisha olasizmi ishonchli xaridorlar bo'lsa? Naqdga. Mashinangiz ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? 94 kodi bilan 111 11 13 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Hozir men salonni ko'rsatib qo'yaman. Kraskasini aytdiganlari faqat orqa krillarda bor ekan, qolgan joyi toza ekan. Yurganini qancha dedingiz? Yangi motorda 17 ming yurgan. Ha, umumiy yurgani 217 ming mashinani. O'sha 217 mingdan yangi bosilgan motorda yurgani 30 ming ekan. Xo'p, nimasi? Ko'ryapsizlar, salonlar yaxshi, akkuratni holatda. Gazi bormi? Gazi bor, 4-paketli. Gazi 4-chi paketlini, o'sha italyan redukturligidan. Oldini ochib yurmadim bo'lsa, gazi bor ekan, 4 ekan paketlini. Xo'p, yuqorida lekin pozitsiyasini aytdik, 3 deb. Xo'p, avtomat korobka, 3-chi pozitsiya. Lyuklik. Xo'p, metani mana do'stlar, 100 talik temir metan. Tagida nimalari bor buni? Zapas balonlari ko'ringan bo'lsa, bor ekan pollari yopib qo'yilgan ekanda, shunga qilinadimi? Xo'p. Dokumentda muammo yo'qmi buni? Yo'q. So'ralgan dokumentda beriladi. Motorini qo'shib beramiz, eski motorini. Ha, xohlaganlarga eski motori qo'shib beriladi, dokument uchun kerak bo'ladi. Xo'p, narxini aytdik, 8.5 kelishlar dedik. Ma'qul kelsa, aytilgan raqamlarga aloqaga chiqish o'rni necha dedingiz nomingizni? 94 111 11. 94 kodi bilan 111 11 11 13 raqamlariga aloqa qilinglar va batafsil ma'lumotni o'sha raqamlardan olinglar.